sizlarning shurosi bo'yicha sizlarga tushuntirib temamiz Prezident qarorining 3-yil qaror bo'yicha 3-yil qaror 2024 sentyabr oyida Prezident qarorining isberilgan kredit alу bo'yicha yengillik berildi. Bularda isberilgan 1 yil davomida оборот degan kanallarga berildi. 1 yil davomida muddati 6,5 yil bo'ldi. Protsenti 22%. Imtiyozli ay 28 ga berildi. Bunda mezatda belirtishimiz mumkin. Bu kreditlar texnika sotib olish uchun obro'liga olsangiz bo'ladi, xizmat ko'rsatuvga olsangiz bo'ladi. Bundan keyin ishlab chiqarib olsangiz bo'ladi, inventar sotib olsangiz bo'ladi. So'larga 6,5 yilda beriladi. Yil 22%. Оборот qilamiz degan bo'lsangiz, оборотga tek 1,5 yil beriladi. 1,5 yil. Imtiyozli davomida oborotga ko'rsatilgan. 100 millionga дейін kepilsiz suv ta'min beriladi. 100 milliondan shoxasini 100 millionga дейін geri asosida beriladi. Және 100 million мысалы bu yoqda жаңағы соған келіп отыр ғой. 100 millionның камерада kamerani alib sotuvga qo'ysa, yo'q, xizmat. yakka tadbirkorlar asoslari hepsi Odangi hozir mahalladan har bir ayda tadbirkor degandan 33 million olib, istoriyasi shaxsiy mablag' kredit javobxonaga qaytadan chiqarishib, so'rab oladi. Shunday olib qo'ydi. Har bir ayda javob bor. So'rab olsangiz bo'ladi. Uni оборот tutib o'tirmay, bankga chiqarish uchun pasport sotmaysiz. So'dan olib deydi.